Menga mana shu yoqdi-da, подарочный qilib o'ravering. Voy qizim, menga ham rosa yoqdi, meni ham kiygim keldi, menga ham olib ber. Oyi, men sizga pul yerdan supurib olyapmanmi? Buni men nozik joyga olib boryapman. Berayotgan подарка mga qarab menga muomala qilishadi. Shuncha kiyimingiz bor, o'shalarni kiying. Ha, mayli qizim, qizishma. Aytdim qo'ydim-da. Onajon, siz umuman xafa bo'lmang. Ezazian brendi o'zini hisobidan sizga ham shu двойка dan hadya qilamiz. Bizani duo qilib kiyib yurasiz. Onajon ani xafa bo'lganimni ko'rsam rosa ko'nglim bo'shab ketadi. Shu sizga. Voy quvur bolam, yo'q, yo'q, men ololmayman. Rahmat. Voy yo'q, quvur. Nuqul odamni sharmanda qilasizlar. Yuring. Jon oyi, mana shu ishlarni nima keragi bor? Men boshqa rol o'ynamayman. O'chir ovozingni. O'ynaysan. O'zing ish beryapti. Tush oldinga.